Salut, salut, salut dostlar. Fizot kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh, akalar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda 24-oktyabrdan 29-oktyabrgacha bo'lgan xayriya streamimizning hisob kitobini qilamiz. Va dostlar, 24-oktyabrdan 29-oktyabrgacha общий где-то 5 millionga yaqin pul tushdi. Точный анығы башы апельсиллардан, яғни сом тарикасыда түшкен донатлар башы экранилада болады. Көріп өзіле беймалол, ишонш хасыл кілешіле мүмкін. И рубл тарикасыда түшкен, донешн алерттан түшкен пулла башы экранилада болады. Уланиям чыкарып койама, беймалол көріп өзіле беймалол, хлоса кілешіле мүмкін. Кейін, яна бір гап, бұ гап айтып өтшім шарт ва зарур. Акала, бұны ма мақтануш үчін, я башка бір o'zimni bir zo'r ko'rsatish uchun ko'rsatayotganim yo'q bu narsani. Bu hisob kitob, ya'ni haqiqatdan ham pul o'z joyiga jo'natilganini isbotlash uchun video tarkibida chiqaryapman do'stlar. Ashunaqa. Lekin bir kun, orada bir kun qila olmadim do'stlar, ya'ni yakshanba kuni stream qila olmadim. Bu sog'ligim sababli. Buning uchun sizlardan ming bor uzr so'rayman akalar. Xudo xolasa keyinroq albatta bunu to'g'irlashga harakat qilamiz akalar. Streamda qatnashgan va streamda donatlar qilib, qo'llab-quvvatlab turgan nafaqat donat, balki like bosib, kanalga obuna bo'lib, chatda yozib, xullas qo'llab-quvvatlab turgan barcha obunachilarimizga mingdan ming rahmatlarni aytib ko'ramiz. Akalar joningizlar sog' bo'lsin. Kam bo'lmanglar. Xudo xolasa albatta bundan keyin ham bunaqa ajoyib bir xayriya streamlarni qo'limizdan kelgancha o'tkazishga albatta harakat qilamiz. Endi esa bog'olasa telefondan o'tib xayriyani o'z joyiga, ya'ni faxrli inson xayriya fondiga xayriya qilamiz do'stlar. Oldindan yana bir narsani aytib o'tay do'stlar. Bu fond haqida yana bir qisqacha ma'lumot aytib o'taman. Buni ko'p aytganman, lekin buni aytishdan charchamayman. Faxrli inson xayriya fondi asosan oqqon kasalligi bilan kasallangan insonlarga yordam beruvchi fond hisoblanadi. Asosan kichkina bolachalarga yordam berishadi. Bu fond juda ham yaxshi fond, anchadan beri ishlab, o'zini ko'rsatib kelayotgan fondlardan biri hisoblanadi. Men bularni juda ham bir necha yillardan beri kuzatib kelaman. Gap bo'lishi mumkin emas. Instagram manzillar video ostida bo'ladi. O'tib ularga ham obuna bo'lib qo'yinglar va kuzatib boringlar. Agar ko'nglingizdan chiqsa, sharoitingiz bo'lsa, o'zingizlar ham mustaqil tarzda PayMe ilovasi orqali xayriya qilishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Ashunaqa, endi telefonda xohlasa xayriyani joyiga topshiramiz do'stlar. Mana. Xo'sh, akalar, mana bu PayMe dasturimizga kirdik va hisobimizdagi summaga e'tibor beringlar. 4.964.310 so'm. 4.964.310 so'm. Оплата бөлімге кіреміз. Ва пасрокка түсеген болады. Ва мәнді популярныйда тұрыпты мәні. Шүнге кіремен. Берге сумманы озамыз. 4.964.310 so'm. Мәні копейкелері кетсе болны. Продолжит. Оплатит. Все. Мәні. Хайриямызны кілдік әкелі. Көрдейлі. Хамасы 100% joyiga, ya'ni egasiga topshirildi. Mana karta nimada ham SMS ham keldi. Gap bo'lishi mumkin emas, Xudoga shukr. Hamma-hammalarga yana bir bor kattadan katta rahmat aytib qolaman do'stlar. Joningizlar sog' bo'lsin, kam bo'lmanglar, boringlarga shukr. Lohim, xudo xolasa bunaqa xayriya streamlarni albatta qo'limizdan kelgancha ko'proq qilishga harakat qilamiz akalar. Hamma-hammalarga yana bir bor katta rahmat. Joningizlar sog' bo'lsin, boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat. Yo Fezo, hamma kontent faqat shu